Bugungi kunda xalqimiz orasida salaflar so'zi to'g'risida bot-bot savollar takrorlanib qoladi. Salaf so'zi o'tmishdoshlar ma'nosini anglatib, istilohiy ma'noda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning asr saodatlari va undan keyingi 3 asrni o'z ichiga olgan davrni e'tibor qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadis sharifda Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar. Sarvar olam aytadilar: "Insonlarning yaxshisi bu meni asrimdagilardir. Undan keyin ularga yaqinlari va undan keyin ularga yaqinroqlari. So'ng shunday qavmlar keladiki, ularning qasamlari yolg'on guvohliklardan o'tib ketadi, yolg'on guvohliklari qasamlardan o'tib ketadi." Ushbu hadis sharifdan kelib chiqadigan bo'lsa, islom davrini ilk 3 asrida yashab o'tgan sahobalar, tobiinlar, mujtahid ulamolar mana shu hadisda ta'riflangan xayrli degan nomga loyiq hisoblanadilar. E'tiborga loyiq tarafi shundaki, to'rtta mazhab boshlarimiz va bu ahli sunna val jamoadagi 4 mazhabni shakllanishi davri ham mana shu 3 asrda bo'lganligi ularni ummatning eng yaxshilari degan nomga loyiq ekanliklarini ko'rsatib turadi. Bugungi kunda o'zlarini salafiylar deb nomlab olgan soxta oqimlar, guruhlar, ya'ni soxta salafiylarni g'oyalari o'zi 8-chi hijratda Ibn Taymiya tomonidan boshlangan g'oyalarni asos qilib olishadi. O'sha davrni o'zidayoq islom ummati o'kishini bu fikrlarni rad qildi va bu oradan ko'tarildi. Lekin 19-20 asrlarga kelib, ba'zi olimlar siyosiy maqsadlarda bu g'oyalarni ko'tarib chiqishdi va o'zlariga buni bayroq qilib ko'tarishdi. Lekin aslida bu nohaq yo'l ekanligi va da'vo ham botil da'vo ekanligini Payg'ambar alayhisalomni bu to'g'risidagi yuqoridagi hadis shariflari ko'rsatib turibdi.